Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Reumatizmni oddiygina 4 barki bilan davolash mumkinligini bilasizmi? Bugungi video lavhamiz orqali og'riqlarni qoldiruvchi ajoyib retseptni sizlarga taqdim etamiz. Tut bargi va shoxlarini yaxshilab yuvib, mayda qilib choping. Katta idishga solib, ichiga shoxlar yuzasini ko'mguncha suv quying va gaz pechida 2 soat qaynating. İdishdagi qaynatma tog'oraga quyilib, oyoqlar uchun vanna qabul qiling. Issiq barglar og'riyotgan joylarga yopishtirilib, ustiga toza mato va jun ro'moldan issiq qilib o'rang. Muolaja yotishdan oldin bajarilsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. 4-5 martalik davo kursidan keyin oyoqlardagi og'riqlardan butkul xalos bo'lasiz. Ham tabiiy, ham foydali, ham kam chiqib retsept sizlar uchun. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan oddiygina va foydali bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.